Endi esa e'tiboringizni Jizzaxda ro'y bergan yo'l transport hodisasiga qaratamiz. 15-oktyabr kuni Baxmal G'alla Orol yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli mashina haydovchisi unga nisbatan qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanayotgan boshqa bir Nexia avtomobili yo'liga chiqib ketishi oqibatida jiddiy yo'l transport hodisasi yuz berdi. Natijada har ikkala avtomashina haydovchilari tan jarohatini olib hodisa joyida vafot etishgan. Shuningdek, ikki yo'lovchi turli ko'rinishdagi tan jarohatlari olib, G'allarol tumani tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Hozirda holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Navbatdagi holat poytaxtimizda sodir bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda haydovchi va inspektor o'rtasidagi ziddiyatli vaziyat aks etgan videoni ko'rgandirsiz. Unda haydovchi qoidabuzarlik sodir etmadim, ammo yo'l patrul xizmati inspektorlari nohaq jarimaga tortishmoqda deya iddao qilgan. Tabiiyki, bu holatni yurtdoshlarimiz hali ham muhokama qilishyapti. Qiziq, haydovchining gaplarida jon bormi? Uchindan ham nohaq ayblanyaptimi? Ayni masala sudda ko'rib chiqildi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan videoda ham ko'rish mumkinki, to'xtash taqiqlanadi belgisi ostida qoldirilgan avtomobil haydovchilariga yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan maxsus planchet yordamida ma'muriy bayonnomalar tuzilayotgan bo'lgan. Aka, men ham o'qiganman, pravan o'qib olganman. Ha, eshitmaganman. Olmay rasmni. E, to'xtang, men xalaqit beraman, aka, olishingizni. Olmay rasmni beraman. Noqonuniy ishlayapsiz bu yerda siz. Sudga taqdim etilgan hujjatlarga ko'ra, Navoiy ko'chasida, ya'ni voqea sodir bo'lgan joyda to'xtash taqiqlanadi belgisi bir emas, ikkita o'rnatilgan va tuzilayotgan bayonnomalar qoidaga zid emasligi ko'rsatilgan. Bo'lib o'tgan sud majlisida tomonlarning huquq va majburiyatlari batafsil tushuntirildi. Bundan tashqari, ularning e'tirozlari va iltimoslari tinglandi va qaror chiqarildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-moddasi 1-qismiga asosan Rasibayev Shohruh Farruh o'g'liga bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobari miqdorida 446 ming so'm jarima jazosi tayinlansin. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 195-moddasiga asosan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Yana bir mulohaza. Taqiqlangan joyda avtomobil to'xtab tursa, tirbandliklar yuzaga keladi. Bu esa har bir hamshaharimizga noqulayliklar tug'dirishi tabiiy. Shunday ekan, har birimiz yelkamizdagi majburiyatni bajarsak, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Internetda Andijonda Damas mashinasi 213 km/soat tezlikda harakatlangan degan xabar tarqalgan edi. Gap shundaki, Damas soatiga 213 km/soat tezlikka chiqmagan, buni faqat avtomatlashtirilgan tizim xato bilan ko'rsatgan. Aslida Damasni 213 km/soat tezlikda harakat qilishini tasavvur qilish qiyin. Ma'lum bo'lishicha 60A 355 NA davlat raqami belgili bu avtomobil egasiga yuqori tezlik 100 km/soat chegaralangan joyda 213 km/soat tezlik bilan harakatlanganligi ko'rsatilgan ma'muriy bayonnoma yuborilgan. Kecha Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi Andijon viloyatida mazkur Damas ishi bo'yicha ma'lumotlar berdi. Unda aytilishicha, avtomatlashtirilgan tizim o'z nomi bilan qoidabuzarliklarni avtomatik tarzda qayd etishga dasturlashgan bo'lib, texnik xatolikka yo'l qo'yilgan ekan. Demak, Damas haydovchisi aybdor emas, unga berilgan jarima jazosi bekor qilindi.